qoradori ikki ming yigirma ikki profilaktik tadbirlari doirasida jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullanib kelgan ruslan ismli shaxs qo'lga olindi o'n to'qqiz yoshli fuqaroning xonadoni tekshiruvdan o'tkazilganda sotish uchun oldindan tayyorlab qo'yilgan polietilen o'ramdagi uch dona geroin moddasi va gugurt qutisida marixuana borligi ma'lum bo'ldi va ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi ruslan bilan olib borilgan suhbat jarayonida u mazkur giyohvandlik moddalarini sotish uchun internet orqali xarid qilganligini ma'lum qildi oldi sotdi ishlarini yashirib qo'yish yo'li orqali bajarishi kerak bo'lgan shu tariqa u bir kunda shahar bo'ylab yigirma olti joyga narkotik yashirganini tuynuklarni rasmga olib manzil lokatsiyasini xaridorga jo'natish uchun tayyorlab qo'yganini tan oldi yaxshiyamki ushbu manzillarning barchasi xolislar ishtirokida o'tkazilgan tadbir davomida tezkor xodimlar tomonidan fosh etilib boshqalar qo'liga yetib borishining oldi olindi ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv bo'limi hamda ichki ishlar bosh boshqarmasi jinoyat qidiruv tezkor xodimlari bilan o'sha bekitilgan zakladkalarni olish maqsadida ikki nafar xolislar ishtirokida voqea joyiga borildi har bir zaкlадkа gerein to'rt yuz ming besh yuz ming atrofida sotilish uchun qo'yiladi bu pullar uni plastigiga taxminan bir har bir zakladkasi uchun ellik ming so'mdan pul olishligini ma'lum qilgandim ushbu olingan giyohvand moddalarni hammasini ekspertizaga topshirilib hozirda tergov jarayonlari davom etmoqda mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz yetmish uchinchi moddasi beshinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib fuqaro ruslanga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlandi ko'rib <laughs> turganingizdek oson yo'l <laughs> bilan tez pul topib boyib ketishni niyat qilgan ruslan shubhali ishni bajarishga rozilik bildirib xatoga yo'l <laughs> qo'ydi va yosh umrini xazon qildi endi u qonunchilikka binoan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi mumkin o'z navbatida toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ota onalardan farzand tarbiyasida e'tiborli bo'lishni so'rab qoladi doimo farzandlaringiz qiziqishlari va mashg'ulotlarini o'rganib boring bolaning bo'sh vaqtini nazoratsiz qoldirmang